Bismillahirrohmanirrohim. Nuh payg'ambar qissasi. Odam payg'ambar yer yuziga tushganidan beri ko'p yillar o'tdi. Uzoq yillar, yuzlab, hatto minglab yillar. Odamlar ko'paydi, yer yuzi bo'ylab yoyildi. Qishloqlar, shaharchalar, katta shaharlar tashkil topdi. Ammo yomon odamlar yaxshilardan ko'payib ketdi. Ustiga ustak odamlar Allohni unutib haykallarga qulluq qila boshladi. Ya'ni butlarga sig'inishni boshladi. Boshiga ishi tushgan butga yugurardi. Iltimos, sendan, ey but, menga buni ber, uni ber deb biror narsadan qo'rqqanlar butga yolvorib, meni asra ey but, iltimos derdi. Muammolari hal bo'lgan odamlar yana butning oldida hozir bo'lishib, bizni qutqarganing uchun katta rahmat aytamiz ey but deyishardi. Ammo Nuh boshqacha edi. Alloh taologa shukr qiluvchi banda edi va u aslo Allohdan o'zgaga ibodat qilmas edi. U biror narsani xohlasa, faqat Allohdan so'rardi. Chunki hamma narsani Alloh yaratgan. Qo'rqqanida Allohdan najot so'rardi. Chunki Alloh hamma narsadan buyukdir. Va mazali bir meva yeganida faqatgina Allohga rahmat aytardi. Chunki faqatgina Alloh insonlar uchun mazali mevalarni yarata olardi. Butlar esa jonsiz va aqlsiz edi. Ammo ulardan nimadir so'rayotganlar ulardan da ahmoqroq edilar. Va Alloh Nuhga payg'ambarlik berdi. Nuh payg'ambar, ey qavmim dedi. Bu toshdan, yog'ochdan, loydan yasalgan haykallardan biror narsa so'rashni bas qiling endi. Faqat Allohdan so'rang va faqatgina Allohga shukr qiling, rahmat ayting. Odamlar Nuh payg'ambardan juda g'azablanishdi. Ular hatto hujum qilmoqchi bo'lishdi. Juda ko'p yomon so'zlar aytishdi va uni toshbo'ron qilish bilan qo'rqitishdi. Nuh payg'ambar esa Allohning ular orasidan tanlangan bir elchisi edi va hamma unga ishonish kerak edi. Yillar sel kabi o'tib ketdi. Lekin juda kam odam Nuhga ishondi. Ishonmaganlar kofirlar, ishonganlar iymon keltirganlarga juda yomon ish qilishdi. Nuh payg'ambar qo'rqayotgan edi. Hamda u barcha odamlar uchun xavotir olayotgan edi. Butlarga sig'inayotganlarga bunday qilmang, siz tufayli Alloh ustimizga bir balo yuboradi dedi. Ular yuboraversin-chi, ko'ramiz deyishdi. Yo Allohim dedi Nuh payg'ambar. Men odamlarni faqat senga ishonishga chaqirdim, lekin ular menga qarshi chiqdilar. Men juda xafaman. Alloh Nuhga g'amgin bo'lma dedi va bir kema yasashni buyurdi. Bu katta bir kema, juda katta kema edi. Lekin Nuh payg'ambar kema yasashni bilmas edi. Alloh unga kemani qanday yasashni o'rgatdi. Va Nuh payg'ambar darhol ishga kirishdi. U daraxtlarni kesdi, yog'ochlar olib keldi. Kema sekin asta bita boshladi va hamma juda hayron qoldi. Nuh payg'ambarga ishonmaganlar, ha, bu kemani qayerda sudirmoqsan deyishdi. Nihoyat kema tayyor bo'ldi. Qandayam katta kema edi bu. Alloh Nuhga butun hayvonlardan bir erkak va bir urg'ochini olishni buyurdi. Kemaga chiqing, kemaga dedi Nuh payg'ambar. Tezroq bo'ling, shoshiling dedi. Juft hayvonlar va Allohga iymon keltirgan insonlar navbati bilan kemaga chiqdilar. Kemaning eshiklari mahkam yopildi va birozdan so'ng osmonda
gumburlagan ovoz eshitila boshladi. So'ngra dahshatli bir yomg'ir quya boshladi. Yomg'ir yog'averdi va yana yog'averdi. Butun yer yuzini suv qoplaguncha yog'di va kema ko'tarilib suzishni boshladi. Osmon ancha kunlar shu tarzda gumburlab turdi. Yomg'ir ancha kunlar yog'di. Bu bir tufon edi. Kemadagilardan boshqa hech kimsa tufondan omon qolmadi. Eng baland tog'lar ustiga chiqib olganlar ham suvga g'arq bo'lishdi. Oradan kunlar, haftalar, oylar o'tgandan so'ng yomg'ir to'xtadi. Chunki Alloh uning to'xtashini buyurdi. Allohning issiq va sariq quyoshi katta bulutlar orqasidan yer yuziga yangitdan tabassum qilib chiqdi. Kema Judi tog'ida sog'-salomat kelib to'xtadi. Juft hayvonlar va iymon keltirgan insonlar huzur va halovat ichida kemadan tushdilar. Va yer yuzi yana kechalari yulduzlarni va kunduzlari gullarni ko'rganda Alloh naqadar go'zal yaratgan deydigan insonlarga to'ldi. Xulosa qilish o'zingizdan.